Ippodrom Qo'qon bozor. Bu ayol do'konda hech kim yo'qligidan foydalanib do'kon egasining sumkasini o'g'irlagan. Sumkada kerakli hujjatlar, pullar bo'lgan. Ehtiyot bo'lamiz. Kassani ko'rdi, og'zi boshqa tomonda yopotdi. Keyin kashlovni ko'rib qoladi, ishonsam. Lekin ikkinchi kishi o'tib ketganda bitta bolali xotin o'tib ketib turdi. Prezident poytaxtimizda faoliyat olib borayotgan shifokorlar va pedagoglar bilan muloqot qildi. Toshkentda sifatli tibbiy xizmat va maktab ta'limiga qanday erishamiz? Meni shu savol qiynaydi. Sizlar bilan uchrashishdan maqsad quyi tizimdagi masalalarni bilish, to'g'ri yo'l tutish dedi davlatimiz rahbari. Uchrashuvda ta'lim va tibbiyot sohalaridagi islohotlarning ahamiyati, ularni quyi tizimda amalga oshirish choralari haqida suhbatlashildi. Andijonning 3 million xalqi bizni boqyapti. Siz ularni emas. Bloger Shuhrat Abdurahmonovga murojaat qildi. Telegramdagi Bakiro kanali muallifi iqtisodchi Otabek Bakirov ular loyihasiga bergan intervyusida Andijon viloyati hokimi Shuhrat Abdurahmonovning "Andijonlik qaysi iflos menga 1 so'mini berib qo'yapti" deya aytgan gaplariga o'z munosabatini bildirdi. Avvalroq Andijon viloyati hokimi Shuhrat Abdurahmonovning ovozi yozilgan yana bir audio yozuv internetda tarqalgan edi. Unda viloyat rahbari Andijonda olib borilayotgan ishlar haqida gapirgan ba'zi kishilarni sassiq deb atagan. Shuningdek, audioda uning andijonlik qaysi iflos menga 1 so'm pulini berib qo'yapti deganini, Andijon va Namanganni o'zaro solishtirib aytgan gaplarni eshitish mumkin. Andijonlik qaysi iflos menga 1 so'm berib qo'yapti? Viloyat hokimining bu turdagi gaplariga e'tiroz bildirib, u minayotgan avtomobil viloyatdagi tadbirkorlar hisobidan olinganini eslatib o'tgan. Andijon viloyati hokimining audio yozuvi tarqaldi. Viloyat hokimi tadbirkorlar to'layotgan soliqdan avtomashina minib yuribdi, lekin o'sha tadbirkorni to'ng'iz deb so'kayapti. Ya'ni o'sha tadbirkor bosh vazirga savol bilan murojaat qilmoqchi bo'lgan, savol bilan murojaat qilmagan hali. Savol bilan murojaat qilish xohishi paydo bo'lgani uchun uni to'ng'iz deb so'kayapti. Sinizmning kengligini tushunyapsizmi? Aynan bu hokimni qabul qila olmaganim sababi har ikki gapining birida men Andijon viloyatining 3 million xalqini boqyapman deydi. Men o'sha hokimga kadrdan efirdan turib gapirmoqchiman. Andijon viloyatining 3 million aholisi sizni boqyapti. Siz ularni emas deydi Otabek Bakirov. Toshkentda fohishalar guruhini internetda reklama qilib kelgan bloger qo'lga olindi. Toshkent shahrida 18 noyabr kuni fohishalik bilan shug'ullanuvchi guruhni internetda reklama qilib kelgan bloger qo'lga olindi. Ma'lum qilinishicha, Toshkent viloyati prokuraturasi Ichki ishlar bosh boshqarmasi terrorizm va diniy ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasi xodimlari tomonidan 18 noyabr kuni tezkor tadbir o'tkazgan. Olib borilgan surishtiruvlar davomida o'zini Roma deb tanishtiruvchi ushbu shaxs 1988-yilda tug'ilgan Yashnobod tumanida yashovchi fuqaro ekanligi, fohishaxona saqlash, qo'shmachilik qilish va odam savdosi kabi jinoiy faoliyat bilan shug'ullanuvchi guruhning faol a'zosi ekani aniqlangan. Shuningdek, surishtiruv davomida u moddiy har bir e'lon uchun $50 $500 daromad evaziga jinsiy xizmat ko'rsatuvchi fohishalarning massaj va intim xizmati e'lonlarini ijtimoiy tarmoqlarga muntazam ravishda joylab kelganligi aniqlanib, uning yashash xonadoni tintuvdan o'tkazilgan. Tintuv davomida $29,014, $4,880,000 pul, 10 dona plastik kartochka, 2 dona chegirma plastik kartochkasi, 4 dona xorijiy davlatlarning ishlatilmagan va 2 dona ishlatilgan sim kartalari, 2 dona elektr xotira, 3 dona Redmi rusumli telefon apparati, 1 dona noutbuk va boshqa noqonuniy buyumlar ashyoviy dalil sifatida olingan. Hozirda mazkur holat yuzasidan viloyat Ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor surishtiruv harakatlari olib borilyapti. Ispaniyada musulmonlar dafn etilgan qadimiy qabristonda 300 ga yaqin musulmonning qabri aniqlandi. Times jurnalining 19 noyabr kuni bergan xabariga ko'ra, Ispaniyada yo'lni kengaytirish ishlarini olib borayotgan ishchilar mamlakatda islom hukm surgan davrga tegishli bo'lgan eng qadimiy qabristonlardan birini topdi. Bu yerda 300 ga yaqin musulmonning qabri aniqlangan. Ushbu topilma tarixchilarni islom dini bilan bog'liq bo'lgan yangi ma'lumotlar bazasi bilan ta'minlaydi. Pireney yarim orolida islom dini 8 asrga yaqin asosiy dinlardan biri bo'lgan. Ispaniyaning Saragosa shahri yaqinidagi
Austriya hududida ishlayotgan ishchilar dastlab odam qoldiqlariga duch keldi. Shundan keyin bu yerga arxeologlar chaqirildi. Voqea joyiga yetib kelgan arxeologlar 300 ga yaqin qabrni aniqladi. Mazkur hududdagi qabrlarning ba'zilari 8-asrga borib taqaladi. Biz Pireney yarim orolida eng qadimiy va eng yaxshi saqlanib qolgan musulmonlar qabristonlaridan birini kashf etdik, dedi arxeologlar bo'rda. Saragosa tarixda musulmonlar va xristianlar to'qnash keladigan jang maydonlaridan biri bo'lgan. Bu qabriston islom hukm surgan hududlarning chegarasida joylashgan. Xristian podshohliklari ushbu qabrlarga xavf solgan, deya qo'shimcha qiladi u. Hududda olib borilgan dastlabki tahlil tarixda bu yerda yashagan musulmonlar aholisi ilgari o'ylanganidan ko'p ekanligini ko'rsatmoqda. Arxeologlarning ta'kidlashicha, endi DNK tahlili ushbu aholining kelib chiqishini aniqlaydi va mintaqaning islom dinini qabul qilish haqida ma'lumot beradi. Rossiyada itlarga siyosatchilarning nomini berish ommalashdi. Oldinda Obama va Trump ismlari. Rossiya kinolog federatsiyasi a'zolari tomonidan itlarga nomi berilayotgan siyosatchilar ismining reytingi tuzildi. Ular ichidan eng ommabopi Trump va Obama deb topildi. Ma'lumotlarga ko'ra, Trump sharafiga 72 it nomlangan. Ular orasida nemis ovcharkalari, chihuahua va barog' itlari ham bor. Undan keyingi o'rinda 39 itga Obama nomi berilgan. Shunisi qiziqki, saylovda g'olib chiqqan Joe Biden sharafiga birorta ham uy hayvoni nomlanmagan aniq bo'ldi. Rossiyalik siyosatchilar orasida esa rasman rahbari Anatoliy Chubayt sharafiga 32 it nomlangani aniqlandi. Shuningdek, mamlakatda uy hayvonlariga Germaniya kansleri Angela Merkelga 13, Rossiyaning sobiq prezidenti Boris Yeltsinga 10, Vladimir Putinga 8, Fransiya prezidenti Emmanuel Macronga 3, Brejnev va Stalin sharafiga esa 2 it nomlangan. Tog'li Qorabog' kelishuvi. Ozarbayjon armiyasi Agdam tumaniga kirdi. 20-noyabr kuni Ozarbayjon, Rossiya va Armaniston rahbarlari tomonidan 3 tomonlama bayonot imzolandi. Unga ko'ra, Ozarbayjon qurolli kuchlarining bo'linmalari juma kuni Tog'li Qorabog'ning Agdam tumaniga kirib keldi. Ozarbayjon Rossiya prezidentlari va Armaniston bosh vaziri tomonidan imzolangan 3 tomonlama bayonotga ko'ra, 20-noyabr kuni Ozarbayjon armiyasining bo'linmalari Agdam okrugiga kirdi, deyiladi xabarda. Eslatib o'tamiz, 27-sentyabr kuni Ozarbayjon va Armaniston o'rtasida yangidan to'qnashuvlar boshlanib, Tog'li Qorabog'ning bahsli mintaqasida qizg'in janglar bo'lib o'tdi. Hududda 2014-yil yozida, 2016-yil aprelida va o'tgan iyul oyida zo'ravonlik avj olgan. Ozarbayjon va Armaniston harbiy holatni joriy qildi va safarbarlik harakatlarini boshladi. Mojaroning har ikki tomoni qurbonlar haqida xabar berishdi. Ular orasida tinch aholi ham bor. Tanzila Norboyeva gaz va svet muammolari bo'yicha prezidentga axborot berilishini aytdi. Ayni soatlarda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining 9-chi yalpi majlisi bo'lib o'tyapti. Yalpi majlis YouTube portalida ham onlayn tarzda berib borilayotgani bois ko'plab foydalanuvchilar paydarpay munosabat yozib qoldirmoqda. Munosabatlarning aksariyati bugungi sovuq kunlar, gaz va svet ta'minotidagi muammolar xususida bo'lib, senatorlardan unga jiddiy e'tibor qaratish talab qilinayotir. Kun tartibidagi masalalar muhokamasi jarayonida senator Farmon Toshev senat raisidan ijtimoiy tarmoqlarda bildirilayotgan munosabatlarga e'tibor qaratishni so'radi. O'z navbatida parlament yuqori palatasi raisi Tanzila Norboyeva yalpi majlisni boshqarishi barobarida ijtimoiy tarmoqlarni ham kuzatib borayotganini aytib, bir necha achchiq munosabatlarni o'qib berdi. Va shu joyning o'zida Senatning tegishli qo'mitasiga mutasaddilar bilan bog'langan holda gaz va svet ta'minotidagi taqchilliklar sababiga aniqlik kiritish topshirig'ini berar ekan, bu haqda davlat rahbariga axborot berilajagini ta'kidladi. Alohida qayd etish kerak, tarmoqda qoldirilayotgan munosabat izohlarining aksariyati tanqiddan iborat bo'lyapti.